Salom barchaga va nihoyat AMD o'zining 9-avlod protsessorlarini taqdim qildi. CPU and GPU portfolio for this exciting AI world. Higher IPC across a broad range of Okay, so let's take a look. Taqdim qildi deb gapiraman, lekin men AMD'dan bu taqdimotda sal ko'proq narsa kutgandim. Lekin o'ylaganimga qaraganda nisbatan kamroq yengilliklar bo'ldi. Keling, o'zi nimalar taqdim qilingani bilan yaqindan tanishib chiqamiz. Ya'ni o'sha shaxsiy kompyuterlar uchun Ryzen seriyasini 9-avlod protsessorlari taqdim qildi. Agar biladigan bo'lsanglar, Ryzen seriyasi 1, 2, 3 bo'ladi. 3 dan keyin juft sonlar chiqmasdan 5, 7 va 9-avlod chiqardi. Va Ryzen har yil Intelga o'xshab yangi protsessor chiqarmaydi. Ya'ni 1 yildagi 1 yildagi o'sish 3% yoki 5% yengillik qilmaydi. Bitta yengillik qilganda 15-20%ga yengillik qilib, 2 yilda, 3 yilda bir marta taqdimot qilinadi va o'sha payt shaxsiy kompyuterlar uchun protsessorlarni taqdim qiladi. Ana endi o'rtada qolib ketayotgan juft sonlar bor, misol uchun 4-chi, 6-chi, 8-chi avlodlarni buni mobilni protsessorlar, ya'ni noutbuklar uchun protsessorlar qilib chiqarishyapti. Taqdimot davomida urg'u qaratilgan narsa bu AMD soketlarini nisbatan ko'proq yilgacha xizmat qilish, ya'ni poddershka qilish hisoblanadi. Misol uchun AM5 hozir soketida ishlaydigan bo'lsa, 2021 yil taqdim qilingan bo'lsa, uni 2027 yil yarmigacha ham, hatto 2027 plus deb yozib qo'yibdi. U qo'llab-quvvatlaydi degani, bu degani o'sha bitta dona o'sha shu tushadigan tishi, ya'ni protsessor soketi 6 yilgacha xizmat qiladi. Bu esa Intelda 2 yil, uzoq borsa 3 yilda almashib turadi. Bu taraflama ham o'zi AMD ancha ustunlik qiladi, ya'ni ko'proq qo'llab-quvvatlashi bilan. Undan tashqari bu bozorni AMD qanaqa egallab olgandi? O'zini ko'p yadrlari soni bilan ancha-muncha o'sha bir necha yil oldin bozorlardan ancha itarib chiqargan edim. Hozirgi kunda Intel ham protsessorlarini yadrlar sonini ko'paytirib oldi. AMD esa to'g'risini aytaman, bu taqdimotda yadrlar sonini ko'paytiradi deb o'ylagandim, lekin yadrlar 7-avlodda qanaqa bo'lsa, 9-avlodda ham xuddi shunaqa qoldi. Kelinglar, o'zi taqdim qilingan protsessorlar bilan biz yaqindan tanishib o'tadigan bo'lsak, har doimgidek o'sha asosiy hisoblangan Ryzen 5, 7, 9 taqdimot qilindi. Ryzen 3ni bilasizlar, bunaqa katta taqdimot etilmaydi, keyinchalik prosta chiqarib qo'yiladi. Ryzen 7 7 bor qarasak, 9600X 6 yadr, 12 patok, 5.7 GHz-gacha chiqa olar ekan. Mana shu joyda ham men 508-dagacha chiqsa kerak deb o'ylardim. O'ylagandim, shu narsani kutgandim, ya'ni 507, 508 bo'lsa Ryzen 7 6, Ryzen 9 da 6 GHz-dan ko'ra balandroq ishlashini shaxsan o'zim kutgandim, lekin ko'rsa bo'ladiki, unaqa bo'lmadi. Ryzen 5 9600X da umumiy 52 va 53 kech pamet qo'shilgan, 32-38 MB kech pamet va TDP 65 Watt. Menimcha bu Ryzen 5 9600X budjet variantdagi, ya'ni o'rta segmentdagi o'yinlar uchun ham, ish uchun ham eng ko'p sotiladigan protsessor bo'lsa kerak deb o'ylayman. Lekin hozirgi kunda yangi chiqayotgan o'yinlar uchun faqat videokartaga bog'liq bo'lmay qoldi, ya'ni uni yadrlarni soni ko'pligi ham ko'p narsani hozirgi kunda hal qilyapti. Shuning uchun menimcha endi Ryzen 7 ga talab ancha ko'paysa kerak. Ryzen 7 esa bizda 9700X 8 yadr, 16 patok va 52-53 kech pamyatlar qo'shilganda bizda 40 MB vatda va TDP ham, e'tibor beringlar, xuddi Ryzen 5 singari Ryzen 7 da ham 65 vatt bo'ladi. Ya'ni Ryzen 7 o'zi bu o'rta va yuqoriga yaqin ishlash uchun mo'ljallangan, ya'ni montaj uchun yoki boshqa grafik dizaynerlik 3D o'rtacha ishlash uchun bemalol yetib ortadigan zo'r protsessor hisoblanadi. Juda ko'pchilik mendan so'ragandek, qanaqa protsessor ishlatasiz? Ryzen 7 faqat sal oldinroq pokoleniyasi hisoblanadi menda. Xo'p, undan keyingi protsessor bizdagi Ryzen 9. AMD o'zi har doim Ryzen 9 ikki xil ko'rinishda taqdim qilinadi. Ya'ni bittasi Ryzen 9 bizda 9900X 12 yadr, 24 patok yoki 16 yadr, 32 patok. Bizdagi Ryzen 9 9950X esa 16 yadr, 32 patok va eng baland bizdagi gersovkaga ega bo'lgani aynan Ryzen 9 9950X hisoblanadi, ya'ni 5.7 GHz-gacha chiqa oladi va 52-53 kech pamyatlari birgalikda 80 MB tashkil qiladi. TDP bizda 170 Watt hisoblanadi. Ryzen 9 9900X esa 5.6 GHz-gacha chiqa oladi va 52-53 kech pamyatlar birgalikda 76 MB kech pamyat tashkil qilsa, bizdagi TDP 120 Watt hisoblanadi. Umuman olganda bizdagi o'sha Zen 5, Zen 4 ga qaraganda qancha
kuchliligini mana shu grafik orqali ham o'yinlar misolida 3D Mark programmalari misol Adobe Premiere Pro misolida ko'rishimiz mumkin. Ya'ni Blenderlarda qancha farq bo'yotganini, ya'ni Zen 5 Zentor'ga qaraganda o'rtacha hisobda 16%ga bizda kuchliroq bo'yotdi. Kelinglar o'zi umuman nima farq bo'ldi Ryzen 9-chi pakaniyada 7 ga qaraganda? Mana bu jadval orqali biz ko'rib olsak bo'ladi. Misol uchun Ryzen 5 ko'radigan bo'lsak, hop, 6 yadro, 12 patokida xuddi shunaqa qoldi. GHz bizda 5.3 bo'lgan, yangi pakaniyada 5.4, ya'ni 100 MHz ga sal ko'proq. Xo'p, L2 va L3 bizda qo'shilgan 38 edi, 38 bo'yicha qoldi. TDP ham bizda lekin farqli ravishda e'tibor beradigan bo'lsak, oldingi 7-chi pakaniyada Ryzen 5 105 watt bo'lgan bo'lsa, endi 65 watt bo'pti. Ya'ni bu degani anchayin kamroq to'kiydi va kamroq to'kigani hisobiga kamroq qiziydi degani bu. Ana endi Ryzen 7 dagi o'zgarish ko'radigan bo'lsak, 8 yadro 16 patogida 5.4 GHz bo'lgan bo'lsa, endi 5.5, bu ham 100 MHz ga oshibdi. L2 L3 kechpamit birgalikda 40 MB edi, bunisida ham 40 MB o'zgarishsiz qolgan. Xo'p, bu yerda ham o'sha bizani TDP oldingi 7-chi pakaniyada Ryzen 7 da 105 bo'lgan bo'lsa, endi 65 bo'libdi, xuddi Ryzen 5 singari. Ryzen 9 7-chi avlod, ya'ni 7900X larida 12 yadro 24 patok 5.6 GHz da ishlagan. Yangi pakaniyada ham aynan Ryzen 9900X da ham o'sha 12 yadro 24 patok 12 yadro 24 patok 5.6 GHz da bizda ishlayapti. Umumiy 76 bo'lgan, 52 plus L3 kech pamet, bu yerda ham xuddi shunaqa TDP. Bunisida 170 bo'lgan aka, ana endi 120 ga tushibdi. Ya'ni bizda Ryzen 5 ham, 7 ham, Ryzen 9 da ham farq bor. Lekin mana 7950X va 9950X da TDP o'zgarmadi. E'tibor bersangiz, bunda ham 170 bo'lgan, unda ham 170. Xo'p. Kech pametlari, ya'ni 52-inch 7950 va 9950 da kech pametni o'rtasida ham farq yo'q, 80 MB'ligicha qolgan. Gersovkasi ham e'tibor bersangiz, hech qanaqangi o'zgarsiz qolgan. Faqatgina bu yerda bo'lgan asosiy o'zgarish bizda o'sha Zentordan Zen 5 ga o'tgani ekan va shu bilan birgalikda sun'iy intellekt uchun ham alohida e'tibor berib ketishyapti. Ya'ni Apple da ham, Intel da ham, boshqalarda ham sun'iy intellekt protsessor ichiga alohida maxsus yadrlar, maxsus funksiyalar qo'shib ketishyapti. Lekin hozirgi kunda aynan ushbu protsessordan to'laqonli ishlatadigan, ya'ni sun'iy intellektni to'laqonli ishlatadigan hozircha dastur chiqmadi, balki bu yil oxirigacha chiqib qolsa kerak. Kelinglar mana bu jadval orqali Ryzen 9 9950X va i9 14900K ni farqini ko'radigan bo'lsak, ana o'yin uchun e'tibor bersak, o'rtacha hisobda bizda 15% ga farq bor, ya'ni yaxshiroq 10-15% ga Ryzen bo'tdi yutyapti desa bo'ladi. O'yinda esa e'tibor bersak, haqiqatdan katta farq bor. Misol uchun Photoshop va Office dasturlarida 7-10% bo'ladigan bo'lsa, 3D yoki mana Blender kabi programmalarda 50% ga kuchliroq. Ish uchun haqiqatdan Ryzen bo'tdi ustunligini mana mana shu taraflama ko'rsatib beradi. Ya'ni chap tarafda asosan ish uchun jadval, o'ng tarafda bizda o'yin uchun. Shuning uchun ham shaxsan o'zim ishim uchun Ryzen Zborg'ga egamiz, o'yinlar uchun alohida bizda shu budjetli i5 Zborg'ga yig'ib qo'yilgan studiyamizda. Xo'p. Ana endi bizani ushbu pakaliyani, ya'ni ushbu Ryzen 9 9-chi avlod uchun X870 va X870Y chipsetlari taqdim qilindi. Undan keyin sal keyin B seriyadagi chipsetlar taqdim qilinadi. Keyin menimcha A seriyadagi chipsetlari ham taqdim qilinsa kerak, ya'ni eng arzon segmentdagi bu X bizdagi bilasizda chipset eng qimmati, ya'ni protsessori to'laqonli ishlatiladigan chipsetlar hisoblanadi. Taqdimotni ko'rgandan keyin o'zimga shaxsiy fikrim aytadigan bo'lsam va boshqa blogerlarni ham videolarini ko'rdim, bilasizlar bizdan oldinroq ular chiqarishadi va undan ham tashqarisi ular bevosita o'sha jarayonda o'zi ishtirok etishadi. Har doim ham bu yerda yozilayotgan o'zi foizlarga yoki aniq statistikalarga e'tibor berish ham kerak emas, chunki ba'zi joylarda marketing qo'llaniladi, ya'ni sal ko'paytiriladi yoki biza uchun ahamiyatli bo'lmagan joylarda foizlar qanaqadir joylarda katta bo'lishi mumkin, o'shani hisobini yozib qo'yishadi. Qaysidir ma'noda ular ham aldamaydi, lekin marketing yana boshqa narsani boshqacharoq qilib tushuntirishadi. Shunga biz vo deyishimiz mumkin. Lekin umuman olganda
99 avlod Babir Intel 14 avlodiga qaraganda kuchliroq bo'lib chiqqani aniq. Endi misol keyingi yil Intel o'zini protsessorlarini chiqarganda yoki bu yil oxirida kuzda chiqarsa Ryzen bilan tenglashib olib ozgina o'tishi mumkin. Keyingi yilgi taqdimotda Intel to'laqonli o'tib ketishi mumkin 15-chi avlod, 16-chi avlodlarda, chunki bilasizlar Ryzen endi keyingi pokoleniyani chiqarsa ham kamida 2 yildan keyin taqdim qiladi. Men bu taqdimotdan kutganim sal bo'lsa ham men yadrlar soni ko'payishini kutgandim va ozgina gers, ya'ni gersovkasi qo'shilishini qo'shilsa kerak, menimcha 6 gersdan bemalol Ryzen oshib ketadi degan fikrda edim. Unisi ham, bunisi ham bo'lmadi-yu, asosiy e'tibor bo'ldi men ko'rishim bo'yicha shu TDP-lar, ya'ni kamroq tok iste'mol qilish va kamroq qizishiga e'tibor qaratilgan, to'g'ri. Zen 5 bo'lgani hisobiga baribir, ya'ni ichida yana plus sun'iy intellekt poddershka qilish hisobiga yaxshiroq yengilliklar bilan chiqqan. Marhamat, sizlar nima asosiy yengillik olgan bo'lsangiz, o'zingizlar uchun kommentariyada fikringizni qoldirishingiz mumkin, lekin men har doimgidek, menga yoqadigan protsessor AMD Ryzen hisoblanadi. Shaxsan ish uchun Ryzen, o'yin uchun marhamat Intel'larni tavsiya qilgan bo'lardim, audio yoki boshqa narsalar uchun. Ya'ni Intel universalroq, lekin tor doiradagi o'sha 3D, media, video montaj, umuman Photoshop kabi sohalar uchun esa Ryzen yaxshi degan fikrda qolaman har doimgidek. Video yoqqan bo'lsa, like bosish, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldirish va yaqin do'stingizga ushbu videoni yuborib qo'yish esdan chiqmasin. Professional montajyor bo'laman deganlar uchun maxsus taklif. Premiere Pro Zoru 2U2 8ta modul. Effektlardan tortib, Toki uni eksport qilishga qadar 131 bitta video va undan tashqari bepul After Effects kursi, 25 ta video, 27 ta proyekt, 15 mingdan ortiq audio va video materiallar, o'zbek tilidagi to'liq va mukammal video darslik. Montaj haqida yana ham jiddiy gaplashamiz.